Assalomu alaykum hurmatli tele tomoshabinlar. Bugun biz qalbi toza, qalbi kristalli pok va shaffof bo'lgan ifloslar insonlar haqida gaplashamiz azizlar. Biz ularni topdik. Ulardan ikkisi ichni vosh kanda qilmaydigan ikki do'st. İçib o'tirishimiz Mahmudda to'g'ri, noto'g'ri. Noto'g'riligi to'g'rilagan. Главныйсы qalb toza bo'lish kerak. Kristalli bo'lish kerak. Qalbi mana shunday kristalli pok bo'lgan insonimizga birinchi savolimiz: g'uslning nechta farzi bor? G'uslda farz bormi, aka? Mana shunday qalbi pok, kristalli toza bo'lgan insonlarimizdan yana biri kechani kecha, kunduzni kunduz demay, mana shunday trassaning bo'yida xizmat ko'rsatib, jonbozlik ko'rsatib ishlayotgan opa-singillarimiz. Biz ham ishlayapmiz, pul topamiz. Tirikchilik aybi yo'q-ku, to'g'rimi? Glavniysichi, odamni ko'ngli kristalli bo'lish kerak. Mana men bitib pok bo'lish kerak, xo'pmi? Xo'p, bo'lmasa sizga bitta tahoratda nechta farzi bor? Oxirgi marta qachon tahorat qildingiz? Bilaman, qalbimiz pok, lekin amalimiz ham, hech bo'lmasa vujudimiz ham qalbimizdek pok bo'lsin.